yurtimizda islom tinchlik va ezgulik dini mavzusida anjuman bo'lib o'tdi toshkent shahri hamda xivada bo'lib o'tgan ushbu anjumanda 22 davlatdan 70 dan ortiq xalqaro tashkilotlar rahbarlari ulamolar muftiylar va din arboblari ishtirok etishdi islom qadriyatlari va uning tinchlik parvar mohiyatini keng targ'ib qilish yoshlarni bag'rikenglik va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalashga qaratilgan ushbu konferensiya ayni zarur vaqtda o'tkazilgani ta'kidlandi islom tinchlik va ezgulik dini deb nomlangan anjuman o'z vaqtida o'tkazilmoqda deb hisoblayman o'zbekiston prezidentining dunyo islomni to'g'ri tushunishi uchun olib borayotgan faoliyatini ko'rishdan juda xursandman xivani jahon islomiy shahri sifatida tanlash va shu kabi anjumanlarni o'tkazish o'zbekistonning boshqa mamlakatlar uchun yo'lboshchi mayoq bo'la olishini ko'rsatdi mazkur anjuman o'z navbatida radikalizm va ekstremizmga qarshi murosasizlik tuyg'usini shakllantirishda o'zbekiston tajribasini xalqaro hamjamiyatga yetkazishda ham muhim ahamiyat kasb etadi diniylik va dunyoviylik muvozanatini saqlash borasidagi faoliyatimiz xalqaro miqyosda e'tirof etilmoqda bilamizki sizni yurtingizdan juda ham ko'p islom rivojiga hissa qo'shgan olimlar yetishib chiqqan buxoro samarqand toshkent ulamolarini butun dunyo taniydi albatta mana shu ulamolarni islom dinini tinchlik dini ekanligini butun dunyoga tarqatganligi va aynan shu o'rta asrlardagi ajdodlaringizni qoldirgan boy ilmiy merosi bugungi kunda ham mana shu tinchlikni asrash maqsadida butun dunyoda hammaga qo'l kelayotganligini mamnuniyat bilan aytib o'tmoqchiman va aynan mana shu konferensiyani ham islom tinchlik va ezgulik dini deb nomlanishi ham aynan shunga bog'liq deb bilaman eslatib o'tamiz ikki ming yigirma uchinchi yil o'n to'qqizinchi sentyabrda birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasining yetmish sakkizinchi sessiyasida o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev mamlakatimizda islom tinchlik va ezgulik dini mavzusida xalqaro konferensiya o'tkazish taklifini ilgari surgan edi